boshidanoq Sanjarning rejalari tayyor edi. Akasiga tuzukroq qiz topilsa, to'yni o'tkazib, keyin xorijga o'qishga ketmoqchi edi. Birdan hammasi boshqa tomonga o'zgarib ketdi. Navbatdagi xonadonga sovchilikka borgan onasi va ammasi Sanjarga telefon qilib, tez yetib kel deb qolishdi. Ular aytgan manzilga hashamatli darvoza yoniga kelib to'xtashi bilan esa darrov uni ichkariga olib kirib ketishdi. Uy ichi tashqaridan 10 barobar ortiqroq hashamatli ekan. Sanjar sir boy bermay dedi-yu. Uy bekasi to'lagina ayol pishillab, Sanjarning oldiga noz ne'matlardan qo'yar ekan, zimdan qarab-qarab oldi. Sanjar hech narsani tushunmay o'tirgan bir paytda eshikdan choy ko'tarib, barvasta, chiroyi ham o'rtacha, istarali qiz iymanib kirib keldi. Choyni kattalar qolib Sanjarga uzatarkan, ro'parasida o'tirgan ammasi yigitni imlab, "Qani choyni o'rningdan turib olchi?" deb qoldi. "Nega endi?" deb turgan Sanjar axiri choyni tik turib qabul qildi. Uyga qaytishgach, to onasi Sanjarni yoniga chaqirib, hammasini tushuntirguncha, yigit voqealarni o'zicha tahlil qilib ko'rdi. Bilishicha, akasiga qidirilgan qiz salgina barvastaroq bo'lsa-da, lekin oilasi onasiga juda ma'qul tushgan. Shuning uchun qizni akasidan ancha bo'ydorroq Sanjarga to'g'irlab qo'ya qolishgan. Sanjar har qancha rad etmasin, ona yig'lab bo'lsa-da bolasining roziligini oldi. Faqat shartim bor. Ayt o'sha shart partingni. Faqat mana shu qizni olsang bo'ldi, men roziman. Onani ham rozichiligini o'ylam undoq, kosang oqaradi. Akamdan oldin uylanmayman. Keyin bu uchrashganim hisobmas. Qizni yaqindan bilishim kerak. Xo'p. Ko'ngling xotirjam bo'lsin Sanjar. Xudo xohlasa akanga ham tez orada qiz topamiz. Ona izor qiz qidirib, boy xonadonlarga qatnay boshladi. Lekin bir o'qituvchilikka o'qiyotgan, ham chevar, gulday hunari bor deb maqtalayotgan oddiy, o'rtahol oilaning qizini ko'rdi-yu, boshqa qiz qidirgisi kelmay qoldi. Endi o'g'illarim, bir-birlaringga par bo'lsin deb, o'ziga to'q ikkita oiladan qiz olaman degan edim. Gap peshonada ekan-da. Bittanga epli, bittanga sepli. Martabasi ulug' odamlarni qizi to'g'ri kelib turibdi. Menga Xudo baxtlaringni qo'shqo'llab bersa bo'ldi. Sanjar to'ygacha kelin bilan 3-4 marta uchrashib ko'rdi. Har safar bir sariq sochli qizning biqinida kelin bo'lmish chiqib kelar, Sanjarning savollariga qisqa javoblar berar. Sanjar sal uzoqlashishi bilan o'sha sariq sochli qiz bilan pichir-pichir qilgani qilgan edi. Sanjar kelin bo'lmishni uyatchan, kam gap deb o'yladi. O'qishiga surishtirib bordi. Bilsaki, qiz umuman darsga kelmas, lekin kazo-kazo qarindoshlari sabab o'qishdan haydalmas ham ekan. Shu bilan ketma-ket to'ylar o'tib, Sanjar kuyovga aylandi. Kelin sep yoygan uyga kirarkan, narsalarning ko'pligi va dabdabasidan ko'ziga uyning qovurg'alari qiyshayotgandek ko'rinib ketdi. İlk kundanoq kelinchakning gap-so'zlaridan, o'zini tutishidan yosh bolaning dunyo qarashi sezila boshladi. Umida ancha vaqtini soatlab suratga tushib o'tkazar, keyin suratlarni qarindosh dugonalariga jo'natib, ular bilan muhokama qila boshlardi. Qarindosh dugonalarining biron fikri yoqmasa, yostiqqa boshini o'rab yig'lar. Sanjar bu kap-katta odamning yosh qizchalarnikiga o'xshash qiliqlarini ba'zida tushunmas, ba'zida e'tibor ham qilmay qo'ya qolardi. Bir oqshom uyga kirsa, hamma yoq yurakcha suratlarga to'lgan. Oynalarga lab bo'yoqda lablar va yurakchalarning rasmi chizib chiqilgan edi. Ha, tinchlikmi?
bugun to'yimizga 17 kun bo'ldi. Keyinchalik bunday g'alati izohli javoblar ko'paygach, Sanjar xotini u bilan hazillashmayotganini, uning bori shu ekanligini tushundi. Umida oynasi opaning ikki farzandidan biri, yagona qizi edi. Otasining maishat parast, nashavandligi ta'siri unda ko'proq sezilar. Umida yosh qizchalardek fikrlab, foyda zararni yaxshi tushunmasdi. Onasining qimmatbaho taqinchoqlarini dugonalariga arzimas narsalar uchun berib yuborar. Bularning ba'zida mis chiqsa, ba'zida chiqmay qolaverar. Ona yo sezar, yo sezmas edi. Lekin baribir farzand shirinlik qilib, bunda nima gunoh desa, ba'zida Umidani qattiq urishib berardi. Oynisa opa Sanjarni ko'rdi-yu, kiroyi kuyoving bo'lsa shunday bo'lsa-da, deb yubordi. Lekin Umida bu bilan yashab keta olarmikan degan o'yi ham bor edi. Shuning uchun ziyofat oshlarining ovozasini 7 mahallaga yetadigan qilib berdi. Sep sidirg'adan kuyovning uyi beli bukilar darajada qilib oshirib toshirdi. To'ydan 3 kun o'tiboq kuyoviga qimmat xorij mashinasini tortiq qildi. Lekin shu kuyovning chiroyi sal ochilmayroq turibdi-da. Oynisa opa challarida pishillab yurib borib, qudasini bilagiga qo'sh uzuklar taqib qo'ydi. Kelgan ayollarni boshdan oyoq sarpolarga ko'mdi. Chunki u ich-ichidan jonim boricha Umidani qo'llayman. Do'st dushmanimning oldida yashab bersa bo'ldi deb o'ylardi. Sanjar ertalab inomarka mashinasida mahalladan endi chiqqandi. Akasi Sardorning kim bilandir gaplashib turganini ko'rdi. To'xtaymikan degandi, akasi qo'li bilan ketaver degan ishorani qildi. Shu bo'yi kechqurun uyga qaytsa, akasi oyog'ini qayiltirib kelgan, yangi kelinchak erini atrofda parvona bo'lib yuribdi. Sal oldin birga doktorga chiqib, endiroqda kelishgan ekan. Shu sababdan ovqatni onasi tayyorlabdi. Shundagina Sanjarning xayoli o'z xotinining qo'lidan hali biror marta ovqat yemaganiga ketdi. O'zi u umrida ovqat qilganmikin? Degan o'yda ichkariga kirgandi. Qarasa, Umida o'z-o'zini har doimgidek telefonida suratga olib o'tiribdi. Ovqatlanmaysizmi? Qorin nima deyapti? Deb asta so'radi kuyov. Tayyor bo'ptimi? Savolga savol bilan javob qaytardi kelinchak. Sanjar indamay chiqib ketdi. To'g'ri xotinining qizlik uyiga qarab mashinasini haydadi. Oynisa opaning boshi og'ribgina turgan edi. Ostonada uy xizmatchisi Iraning ortida barvastagina bo'lib yangi kuyov turardi. Yuragi orqaga tortib ketdi. "Boy, Sanjarjon bolam, o'g'lim, keling to'rga o'ting, chiqing bolam." Sanjar bu so'zlarni eshitib, ozgina ko'ngli yumshaganday bo'ldi. Ming istixola bilan qaynonasiga yuragini ochdi. Oynisa uzoq payt tirnoqlarini, uzuklarini besaranjom o'ynab turib eshitdi. Keyin Sanjarni hayron qoldirib yig'lab yubordi. Meni shu ikkitagina bolam hayotimni mazmuni. Endi siz ham bolamsiz. To'g'ri, Umida sizday, menday emas. Otasining ta'siri. U yosh bolaga o'xshaydi. Lekin endi u siz bilan baxtli yashaydi. Men sizlar baxtli yashashlaringiz uchun hamma narsani qilaman. Faqat sizlar ajrab ketishlaringiz menga kerakmas. Endi buni Umida ko'tara olmaydi. Keyin oynisa opa, "Men hozir," dedi-yu, ichkari uyga kirib ketdi. Avval seyf kalitlarini shiqirlagani eshitildi. Keyin g'iq etgan ovoz. Oynisa opa ichkaridan ko'zlarida ko'zoynagi bilan bir qancha papkalarni ko'tarib chiqdi. Dup etib oynavand stolga qo'ydi. Tushunmay turgan kuyovga sekin izoh berdi. "Mana o'g'lim,
sizga ataganlarim. To'ydan keyinoq o'zi sizga beraman deb uyga olib kelib, qog'ozlarni tartiblab olib qo'ygandim. Bu yerda xorijiy firmaning barcha hujjatlari bemalol joy-joyiga qo'yib, kreditlar olishingiz, konvertatsiyalar qilishingiz mumkin. Mana bunisi 3 ta xususiy firmaning hujjatlari. Toza firmalar. O'zim shakllantirganman. Ertaga banklarga va notariusga aytib qo'yaman. Yo'l yo'riqlar bilan tanishtirishadi. Keyin jim bo'lib, bir muddatdan so'ng yana qo'shib qo'ydi. Faqat sizlar tinch bo'linglar bolam. Sanjar uyga kelganda, oshxonada kelinoyisi bir narsa pishirayotgan, akasi ham o'sha yerda ekani ularning kulgusidan sezilib turardi. Bir qancha muddatdan keyin akasi xotiniga suyalib oshxonadan chiqdi. O'zingizni qiynamay yotsangiz bo'lmaydimi aka? Oyoq tuzukmi o'zi? Ha, Sanjar keldingmi? Sanjarning shu topda ularga havas kelib ketdi. Deraza tokchasida esa qalin muqovali qaynonasi bergan hujjatlar ko'ziga allanechuk mung'ayib ko'rinarkan, Sanjar chuqur xursinib qo'ydi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.